oltin va kumush medal uchun faqat sport maydonlarida g'alaba qozonish shart emas. Ba'zan sinfxonalarda sarflangan mehnat ham shunday yuksak e'tirofga sabab bo'ladi. Bugun Yangi hayot tumanida bir guruh yoshlar shunday oltin va kumush medallar bilan taqdirlanmoqda. Juda ko'p mehnatlar bor. Buni orqasida ota-onamni, ustozlarimni, maktabim direktorlarini hammasi mehnat juda katta. Bu yutuqlarga erishish juda oson bo'lmadi. Juda qiyinchiliklar bilan bo'ldi, lekin men shu yutuqqa erishganimdan juda ham xursandman. Juda ham taassurotlarga boy bo'ldi. Buning uchun avvalambor muhtaram yurtboshimiz prezidentimizga tashakkurimni bildiraman va kelajakda bundan keyin xalqimizga va vatanimizga yanada yuksak xizmatlar qilish niyatimiz bor. Albatta har bir ishni, har bir bilimni ortida mehnat turadi. Shu mehnatlarga dosh berib, sabr qilib, toqat qilib, bilimlar olib, bilimlar berayotgan barcha ustozlarga biz hamisha minnatdor bo'lamiz.